Bugundan скидка. O'sha mashhur lavanda yostiqlarni endilikda скидка da 13 dollardan olishingiz mumkin. Sifatini ko'ryapsizlarmi? Haqiqiy ichi mikrogel, ustki matolari satin bo'ladi. Va yotganinglarda bo'yninglar maza qilib, ayni bo'yinni og'ritmaydigan, boshni sakratmaydigan yostiqlarni 13 dollardan скидка da ulgurib xarid qilib olinglar. Qaranglar, bunimizdan to'rt xil modeli bor. Barcha barchasini ko'rsataman. Birinchi modelimiz lavanda bo'ladi. Keyingi modelimiz mana shunaqa atirgulli bo'ladi. Ustki matolari, aytganimdek, satin bo'ladi. Aynan sizga qaysi model yoqdi? Kommentariyada belgilab keting. Sizni fikringizni men barcha barchasini o'qiyman. Keyingi modelimiz shunaqa patli bo'ladi. Kelinlarning sarpasi uchun shunaqa zo'r tanlov bo'ladi. Yaxshi niyat qilib farzandingizni sarpasiga olib qo'yavering hoziroq, скидка da ulgurib oling 13 dollardan. Keyingi modelimiz kapalakli bo'ladi. Agar olib kelayotgan tovarlarimiz, скидка larimiz yoqayotgan bo'lsa, layk bosib qo'yasizlar. Ushbu videomiz ko'plab odamlarga yetib borishi, sizlarning laykinglar muhim bo'ladi. Qo'llab quvvatlab olasizlar. Barchalarni Mariam Home do'konlarida kutib qolamiz. Bitta ikkita kelgan tovarga emas, ko'rishinglar mumkin, naqd 1,5 mingta yostig'imizdan kelgan. Bemalol Mariam Home do'konlariga kelaverasizlar. Hammasi sizlar uchun 13 dollardan скидка da.